Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli tomoshabin aka ukalar. Bugun 2005, 2004 yilda ishlab chiqarilgan Labo Damasimizni, Damasdan bo'lgan shu ish qilib Labomizni akalarimizga, Samarqand shaharidan kelgan akalarimizga 40 million so'mga kelishib berdik. Boshidan 1900 dollar beryapsiz. Mashina sizlarga ma'qul. Bo'ladi aka. Yaxshi kunga mining, barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Manzilimiz Samarqand shahar, Sogdiana Yangiyo'lda ushbu savdolarimiz bo'lib o'tyapti. Tog'a, bitta duo qiling endi. Kasb-koringizga, umringizga Alloh baraka bersin aka. Hamisha o'ynab kulib yuraylik aka. Aka ukamiz obod bo'lsin, topganimiz to'yga bersin. Nima niyat qilgan bo'lsak, niyatiga yetsin. Alloh yetkazsin. Amin. Mana shu Laboni berdik, hurmatli obunachilar. Yana mashinalar. Yana mashinalarimiz bor, kelaverasizlar, xudo xohlasa.